Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz muxlislar, qadrdonlar. Ro'zai Ramazon oyi muborak bo'lsin. Xayrli kech. Mana bugun yosh do'stlar bilan yig'ildik. Hamma shatda rosa bugun hamma kelibdi omma. Jamoat. Xonaka taksidan boshqadik. Xonaka. Endi Mamirjon eriyman debdi, hamma keladi. Omma ovqat ham juda bo'pti-da, omma qaranglar, mana limonlar bilan o'zimizni Kaptarxona qishlog'ida mana Asadbek ukami choyxonasida. Rahmat, uka, zo'r bo'pti ovqat. Mana musofirdagi do'stlarimiz nomidan ham mana hammalaringizni ro'zai Ramazon oyi bilan tabriklaymiz. Qani, yoqimli ishtaha olinglar. Sog' bo'linglar, salomat. Qani, olinglar. Oppa! Bitta olinglar ovqat, qaranglar. Ajabsanda. To'ymaguncha tugama.